Emas, 40 yoshdan oshgan ayollarimizga haqiqiy kollagenli корейский Ginsu firmasini kremlari kelgan. Boshqa hech qaysi kremda ko'rmaysizlar bu holatni. Man sizlarga nimaligini hozir ko'rsatib beraman. Bu qaranglar, kremda cho'zilishini qaranglar. Hech qaysi kollagen kremda bunaqa cho'zilmaydi. Haqiqiy kollagen. Har kuni kechqurun yuzga surkab turib, yuzni massaj qilsa, judayam zo'r ajinlarni yoyishga yordam beradi. Keyin yuzida dog'i bor ayollarimiz va qizlarimiz uchun xuddi shu firmani Miracle kremi bor. Buni ishlatganda judayam zo'r natijaga erishiladi. Endi bitta bilan dog' yo'qolib ketadi demayman. Hech bo'lmaganda 3 ta idishdagisini tugatish kerak. O'shanda sepgillar nursizlanadi, dog'lar ancha ocharib beradi. Корейский giyohlardan tayyorlangan krem. Juda ham effekti yaxshi. Buni ham ko'p mijozlarimga berganman. Sinalgan, ishonchli krem. Mahsulotimiz haqiqiy original. Buni подделка si ham chiqqan, Xitoy chiqargan, lekin bu haqiqiy корейский, Koreyadan keladi. Narxi 60 ming so'm.